Başka? S2000. Stop. Yava gəlib tükün də. 2-2 yava oldu xuda xalasa. Esselamu aleyküm, hörmətli abunaçılar, kuzatuvçular. Motosikl işqibazları, yaxşımızsa, sağmızsa. Yaxında 2-3 gün oldu. İnşödə 2-2 oradı. Bir qızıl, bir gök idi. Satıldı sırazı reklamadan. Yine izləyəndə xuda xalasa yava gəldi. Yava 350 ba, hə? Modeli. Ya 12 volt mu nə o dedilər bunu? 12 voltluk. Teyar, taxlanğan. Polni, həmən əsası bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ey bu nə edəsən indi ofka çağ zor ey. Miniski, gök miniski yemdim yaman ədi ey. Nəsə yakıp veririz. Bu yava sağ, havaza qaran. Yava zavutundan maku bir motosikl çıxdı, bir adam getdi deyəcək. Yaman yürüydü axır bu. Elə. Polni pavorodikləri, parları işləmir ki? Parları işləb turibdi, nə? Danı bilizlar ba. Hava iki bakoyları ba, pavorodikləri ham ba. Arkasında stopları. Fakat nomeri, hava bez dokument. Pulu neçə? 5. Pulu 5 milyon. Gələcəm. Gəlişilədir. Pulu 5 milyon gəlişilədir ortaqlar. Telefon təvərəsində.